İnsaniyet sevgi ve muhabbet babıda sanaksız dostan ve hikayeler bitken. Biz bugünkü günde yazılıyken Uzbekistanlik Romeo ve Rossiyalik Juliette kısasını etvaringizge havale etmakçı biz. Bahadır ve Tatiana Samara şehrinde tapışırken ve turmuş kurışken. Ama onların asuda hayatı bir neçe ay utar utmaz tosattan yakın taptı. Bahadır Karimov Uzbekistan Milli Xavfsizlik Xizmati tomonidan 2013 yilning oktyabrida xalqaro qidiruvga berilgan. U Samara tergov izolyatorida 7 oy 10 kun O'zbekiston so'rovi bilan ekstraditsiya tekshiruvi davomida saqlangan. 2014 yil o'rtalarida 33 yashar farg'onalik bu yigit noqonuniy ayblovlarga javoban izolyatorda ochlik e'lon qilgan edi. Bahodir Karimov o'zbek maxfiy idoralari tomonidan xalqaro qidiruvga berilgan sabablarini o'zi ham tushunmayotganini gapiradi. Siz o'rda o'tirganimda meni dopros qilgan FSB xodimlari hatto ayblovni qo'lida ushlab, O'zbekistondan kelgan ayblovni qo'lida ushlab turib, kuldi. Chunki nimaga kulyapsizlar deb so'rasam, seni dedi qanday bu narsaga shu tiqishtirmoqchi? Xotining ochiq yuzli o'ris qiz bo'lsa, umuman o'zing soqolsiz bo'lmasang, boshqa bo'lmasang, qanday umuman tushunmay qoldim dedi-da, shunday tashlab tashqariga chiqib, chekkani chiqib, 20 minutdan keyin qaytib kelib bo'shsan deb chiqarib oldi. Generalniy prokuratura meni jo'natmaslik haqida, u yoqqa O'zbekistonga bermaslik haqida qaror chiqardi. 1999 yili Toshkentda sodir bo'lgan portlashlardan so'ng O'zbek maxsus xizmatlar Bahodirning ikki akasini diniy ekstremizm va terrorchilikda ayblab qamoqqa olgan. Ular O'zbekistonda 17 yildan buyon qamoqda qolmoqda. Namozxon emasligi va dindan uzoqligiga qaramasdan Bahodir Hizbut Tahrir tashkilotiga aloqadorlikda gumonlanadi. O'zbekistonga o'g'irlanib ketishi mumkinligidan xavfsirayotgan Bahodirning rafiqasi Tatiana Ozodlik bilan suhbatda umrining oxirgi 3 yilini erining ozodligi uchun kurashga bag'ishlanganini aytdi. С нами поступают несправедливо. С нами, с моей семьёй, с моим мужем, потому что мне не дают спокойно жить. Мені асоси талабым, асоси мені талабым, бізді талабымыз, бізді тинч қойышларыны қалаймыз. Мен айып дорамасман. Мен ұман ұнақы экстремистлерге еш қанық алақам бе оқ. Шу үшілеген байтты, Рус хүкіматы үшілеген 2013 мартта, үшілеген байтты, телефонымды тексеріп шыққан. Еш қанық основания оқ. Немаге бізді тинч қойышмейді? Nima biz aybimiz bor? Men umuman davlat xayolim ketdi shu o'qlab tushimga kirmagan. Davlat ishlari, u tuzumi, boshqasi. Hayronman.